Assalomu alaykum, bilimga chanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda ratsional tenglamalar mavzusidagi ayrim masalalarni ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha misollarni yechilishini tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Demak, bugungi darsimiz ratsional tenglamalar. Biz o'tgan darsimizda kvadrat tenglama va Viet teoremasini o'tgan edik. Bugungi mavzumizni o'sha mavzularning davomi sifatida qarash mumkin. Ratsional tenglamalar mavzusidagi tenglamalarni biror hadini belgilab olish yo'li bilan yechiladi. Masalan, birinchi misol. Eng soddalaridan boshlaymiz. Bu tenglama 4-chi darajali tenglama. Bu tenglamadagi x kvadratni biror bir t harfi bilan belgilab olsak, bu yerdagi x ning 4-chisi, demak, t ning kvadrati ko'rinishida belgilash mumkin. Ana endi bu t larni tenglamaga qo'yib chiqsak, t kvadrat minus 17 t plus 16 teng 0 ko'rinishidagi kvadrat tenglama kelib chiqadi. Ana bu tenglamani biz yecha olamiz. O'tgan darslarimizdagi kvadrat tenglama mavzusidan yoki Viet teoremasi mavzusidan yechishimiz mumkin. Viet teoremasi mavzusidan yechish oson. Demak, tenglamamizning ildizlarini yig'indisi t ni oldidagi koeffitsiyentni manfiylisiga teng. Ko'paytmasi esa ozod xatga teng. Demak, ildizlarning yig'indisi 17 ga, ildizlarning ko'paytmasi 16 ga teng bo'lgan sonlarni topamiz. Demak, birinchi son 16, ikkinchi son 1. Bu t1 va t2 yechimlar bizning tenglamamizning yechimi emas. Nega deganda bizning tenglamamiz x ga bog'liq. Biz esa uni t deb belgilab olib, tenglama yechdik va t1 t2 yechimlarini topdik. Endi biz x ni topishimiz kerak. Uning uchun bu topilgan t larni mana bu tenglikka olib kelib qo'yishimiz kerak. Endi ikkinchisini olib kelib qo'yamiz. Endi bu tenglamalarni hisoblasak, ikkala tarafida ham ildiz olib yuborsak, x ning 1-chi va 2-chi yechimlari plus minus 4, x ning 3-chi va 4-chi yechimlari plus minus 1. Biz mana tenglamamizning yechimlarini topdik. Endi savol har xil berilishi mumkin. Bu masalamizdagi savol tenglamaning ildizlari yig'indisini toping deyilgan. Demak, biz topilgan yechimlarning yig'indisini topsak, bu albatta 0 chiqadi. Ratsional tenglamalar mavzusidagi aksariyat masalalar javobi 0 ga teng bo'ladi. Demak, bizning javob 0. Endi keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz ushbu tenglamaning nechta ildizi bor? Deyilgan savolimizda bu tenglamani yechish uchun albatta bitta ifodani belgilab olamiz. Mana bu ifodani t deb belgilab olsak, bu ifodamiz t ning kvadrati ko'rinishida yoziladi. Demak, t ning kvadrati minus 3t minus 4 teng 0. Mana bu kvadrat tenglamani yechsak, Viet teoremasidan foydalanamiz.
ildizlarning yig'indisi 3 ga teng bo'ladi va ildizlarning ko'paytmasi esa -4 ga. Bu yerdan T1 va T2 yechimlarini topib olsak, ikkinchi yechimimiz esa -1 ga teng. Bu topilgan yechimlarni yana o'sha T deb belgilab olgan tenglamaga olib borib qo'yamiz. Demak, -1 kvadrati teng 4 x kvadrat +1 cos kvadrati teng -1. Biror bir kvadratli ifodadan hech qachon manfi son chiqmaydi. Shuning uchun bu tenglikimiz bo'sh to'plam bo'ladi. Mana bu tenglikni hisoblasak, uning uchun tenglikni ikkala tarafini ildiz olib yuboramiz va bu yerdan 2 ta tenglama kelib chiqadi. X kvadrat teng 1, x kvadrat teng -3. Yana bu yer bo'sh to'plam bo'ladi va bu tenglamani hisoblasak, bu yerdan 2 ta yechim kelib chiqadi. -1. Misolimizning savolida tenglamaning nechta ildizi bor deyilgan edi. Demak, bizning tenglamamizning ildizlar soni 2 ta ekan. Endi keyingi masalaga o'tsak. 3-chi masala. Bu masalamiz ozgina boshqacharoq. Bu masalamizni ham belgilab olish yo'li bilan yechamiz. Demak, bu yerda x plus 1 taqsim x ni t deb belgilab olsak, bu ko'rinish t ning kvadratini beradi va -2 t -3 teng 0 kvadrat tenglama ko'rinishiga kelib qoladi. Bu kvadrat tenglamani yana vyet orqali hisoblab olamiz. Bu yerdan T1 va T2 ni topib olamiz. Demak, birinchi va ikkinchi yechimlarimiz 3 va -1 ekan. Endi belgilab olgan tenglamamizga olib borib qo'ysak tilarni, bu yerdan mahraj beramiz va mahrajni tashlab yuborsak bo'ladi. Bu yerda ham xuddi shunday qilamiz. Va bu yerdagi 3x ni bu tarafga o'tkazsak, bu yerda x ni ham va bu ikkala kvadrat tenglamani yechishimiz kerak bo'ladi. Bu tenglamalarimizning yechimi bor yoki yo'qligini diskriminant orqali aniqlab olamiz. 9-4 teng 5. Demak, bu kvadrat tenglamamizda yechim bor, nega deganda diskriminant musbat son chiqdi. Albatta, ikkita yechimga ega bo'lish kerak. Bu tenglamamizni diskriminantini hisoblaymiz.
Bu tenglamamızın diskriminanti manfi son çıktı. Şunun için bu tenglamamızın yeçimi yok. Boş toplam. Endi bu tenglamamızın ildizleri köpaytmasını tapıp olamız. Nega degende bizden bütün bir mana bu tenglamanın ildizleri köpaytması soralgan edi. Demek tenglamamızın ildizlerinin köpaytması bir geteng eken. Demek bizning cevap bir. Endi keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz. Ushbu x kvadrat plus 1 taksim x plus x taksim x kvadrat plus 1 teng minusdan 2.5 tenglamaning yechimlari quyidagi oraliqlarning qaysi birida joylashgan? Demak, biz bu tenglamaning yechimlarini topib olishimiz kerak. Bu tenglamani yechish uchun yana belgilab olish yo'lidan foydalanamiz. Ixtiyoriy bitta kasrni biror bir t harfi bilan belgilab olsak, keyingi kasrimiz shuning teskarisi ko'rinishida yozilgan. Demak, bu kasrimizni t deb belgilab olgandik. Bu kasrimiz esa shu t-ning teskarisi 1 taqsim t bo'ladi va minus 2.5 ga teng. Endi bu yerdan t-ni topib olishimiz kerak. Albatta bu yerda maxraj beramiz. T kvadrat plus 1 teng minusdan 2.5 t. Va bu 2.5'ni tenglikni bu tarafiga o'tkazsak, tenglama shu ko'rinishga keladi. Va bu tenglamaning yechimlarini topib olishimiz kerak bo'ladi. Albatta diskriminantdan foydalanamiz. Viet teoremasidan foydalanish noqulay. Nega deganda bu yerda kasr son yoki o'nli kasr ko'rinishidagi son turibdi. Demak, biz diskriminantdan boshlaymiz va 2.5 ning kvadrati 25 taqsim 4 4 teng. 4 dan maxraj beramiz va 25 minus 16 taqsim 4 ko'rinish keladi va bundan 9 taqsim 4 kelib chiqadi. T1 va T2'ni topib olsak, minus 2.5 plus 3 taqsim 2 taqsim 2 minusdan 1 taqsim 2. Endi T2'ni topib olsak, bu esa minus 2 ga teng chiqadi. Biz endi bu T1 va T2'ni topdik. Yana yuqoridagi masalalarga o'xshatib, bu T'larni belgilab olgan tengligimizga olib borib qo'yamiz. Va bu tengliklarni hisoblaymiz. Bu ko'rinish sizga tanish. Bu albatta qisqa ko'paytirish formulalariga o'xshab turibdi. Bu esa x plus 1 ning cos kvadratini beradi va bu tenglama 0 ga teng. Bundan esa x minus 1 ga teng chiqadi. Endi bu tenglikni hisoblash uchun diskriminantdan foydalanamiz.
1 taksim 4 minus 4. Ve bu yerden an diskriminant 0'dan küçük çıkadı ve bu tenglememiz yeçimge giyemez. Demek bizning tenglememizni yeçimi minus 1'ge teng eken. Bu misalını savalı da tenglemeni yeçimleri kuydagi aralıklarının kaysi birida joylashgan deyilgen edi. Sizlerge bu masalani cevaplarını ham berib o'tgandim. Bu cevaplarının içi de bu cevapga tushib turibdi. Nega deganda bu cevabımızda minus 1'dan 8 geçe berilgen. Şu cevapga tushadi. Minus 1'imiz şu aralıkta. Endi keyingi masalaga o'tsak. X kvadrat plus 1 taksim x kvadrat qavs ichida minus 4 x plus 1 taksim x plus 5 teng 0. Tenglamaning yechimlari ko'paytmasini toping. Bu yerda mana bu qavsni t deb belgilab olsangiz albatta xato qilgan bo'lasiz. Nega deganda bu ikki qavs bir-biriga umuman o'xshamaydi. Biz endi bu masalani belgilab olib ishlashimiz uchun albatta bu qavslarni bir-biriga o'xshatishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana bu birinchi qavsdan boshlaymiz. Va bu qavsga plus 2 x ko'paytiruv 1 taksim x ni qo'shamiz va xuddi shunday ayirib tashlaymiz. 2 ko'paytiruv 1 taksim x ni qolgan qavsni qolgan ifodalarni yozib qo'yamiz. Ve bu yerde mana bu uchxat qavs kvadratını beradi. Nega deganda birinchi xadining kvadratı, ikkinchi xadining kvadratı ve bu iki xadning ko'paytmasini ikkilangani. Demek bu x plus 1 taksim x ning kvadratını beradi ve bu yerde minus 2 qolib ketadi. Nega deganda bu x'lar qisqarib ketadi. Qolgan ifodalarni hozircha yozib qo'yamiz. Endi mana bu yerda minus 2 va plus 5 bor. Bularni soddalashtirsak plus 3 teng 0 ko'rinishi keladi. Bu masalamiz biz yuqorida ko'rgan 3-chi masalaning xuddi o'ziga kelib qoldi. Bu masala endi sizga vazifa bo'ladi. Bu masalani oxiriga yetkazib qo'yishingizni so'raymiz. Endi keyingi masalaga o'tsak. 1-chi qavsimizda x plus 1 2-chi qavsimiz x plus 2 3-chi qavsimiz x plus 4 va 4-chi qavsimiz x plus 5. Bu ham teng 40 ga va bu yerda x tegishli r deyilgan. Bu degani barcha bu tenglamamizdagi xlar haqiqiy sonlar degani. U r deb biz haqiqiy sonlarni belgilar edik. Endi bu tenglamani yechish uchun birinchi qavs bilan oxirgi qavsni ko'paytirib ochamiz va o'rtadagi ikkala qavsni ko'paytirib ochishimiz kerak bo'ladi. Birinchi qavsni oxirgi qavsga ko'paytirib ochsak x kvadrat plus 5x
plus 2 ve plus 5 keladi. İkinci kavusumuz x kvadrat plus 4x plus 2x plus 8 uyan teng 40. Endi bu kavuslarını soddalaştırıp çıkamız. X kvadrat plus 6x plus 5. İkinci kavusumuzda x kvadrat plus 6x plus mana bu yerdagi 8'ni 5 plus 3 kılıp yazıp olaman. Nega deganda bizning birinchi kavusimizda plus 5 yozilgan, shu kavusga o'xshatish uchun men ham plus 5 ni yozib oldim. Endi bu yerda mana bu kavusni t deb belgilab olsak, t bo'lsa mana bu kavusning ichi ham albatta t bo'ladi va mana bu ko'rinish kelib chiqadi. Va bu kavusni ochib yuborsak, kvadrat tenglamaga kelamiz. Va bu yerdagi 40 ni bu tarafga o'tkazib yuboramiz va mana bu kvadrat tenglama kelib chiqadi va bu kvadrat tenglamani Wiet teoremasi orqali yozib olamiz. Yıldızlarning ko'paytmasi esa minus 40 ketdi. Bu yerdan t1 va t2 ni topib olsak 5 va minus 8 bo'ladi. Endi shu topilgan t'larni mana bu yerdagi t'ning o'rniga olib kelib qo'yamiz va kvadrat tenglamalarini yechamiz. X kvadrat ajratib yozarlik plus 6x plus 5 teng 5. Bu yerdagi 5'ler 0 bo'lib ketadi va bu yerdan x ni chiqarib yozsak ko'rinishidagi tenglama keladi va biz bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Ko'paytma 0 ga teng bo'lsa, bu yerdagi har bir ko'paytma 0 ga teng bo'lishi kerak. Va bu yerda x birinchi yechimimiz 0. İkinci yechimimiz minus 6 ga teng chiqadi. Endi ikkinchi tana olib borib qo'ysak tenglamaga. Ko'rinishidagi tenglama keladi va bu yerdan kvadrat tenglamani yechishimizga to'g'ri keladi. Buni yechishimiz uchun diskriminantdan foydalanamiz. Zolti minus 4 AS. Va bu diskriminant 0 dan kichik. Demek bu tenglamamizning yechimi bo'sh to'plam bizdagi yuqoridagi tenglamamizning yechimi 0 va minus 6 çıkan edi. Demek bizim umumi yechimlarimiz 2'te yechimimiz bor ekan. Bular 0 va minus 6. Endi savolni okup görsek, tenglamaning ildizlari yig'indisini toping deyilgan. Demek biz bu sonlarni qo'shsak bizim cevap minus 6. Biz mavzudagi ayrim bir-biriga o'xshamagan masalalarni tanlab oldik va sizga
yetib ko'rsatdik. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.